Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda o'zbek futbolchisi Belarus chempionatida rekord o'rnatdi. Futbol bo'yicha Belarus chempionatining 29-turida Energetik BGU safarda Gamel klubini mag'lubiyatga uchratdi. Talabalar klubi safida to'p tepadigan o'zbekistonlik futbolchi Bobur Abduxoliqov jamoasining gollaridan biriga mualliflik qildi. Shunday qilib, Nasaf tarbiyalanuvchisi chempionatdagi gollar sonini 26-taga yetkazib, Belarus Oliy Ligasida eng ko'p gol urgan legioner futbolchiga aylandi. Bungacha ushbu rekordni 2001-yilda mamlakatning Neman klubida to'p tepadigan rossiyalik futbolchisi Sergey Davidovga tegishli edi. Rus futbolchisi o'sha yili Oliy Ligada 25 ta gol urishni uddalagan edi. Ma'lumot uchun Energetik BGU Belarus chempionatini o'z tarixida ilk marta kuchli uchlikda yakunlaydigan bo'ldi. Jamoa ortda qolgan 29 turdan so'ng 60 ochko bilan musobaqa turnir jadvalida 2-chi o'rinni band etgan. Quvonarlisi shundaki, Bobur Abduxoliqov chempionatda to'p urarlikni deyarli naqd qilib bo'ldi. Sababi Belarus chempionati so'nggi tur oldidan Bobur Abduxoliqov o'zini eng yaqin ta'qibchisidan 6 ta gol ilgarilab ketgan. Do'stlar, dasturimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videoroliklarimizni ko'rishguncha sog'a salomat bo'ling deb qolamiz.